Faqat bir xil yo'lda bo'ladi bular. Uni uchun emas, yomon narsa uchun emas aka. Bosing. Muzaffar, Muzaffar deb bir-birlarga buni bo'lamiz. Shunday bosib ketavermang. Kim Muzaffar deb yozsa, shunday ustidan bosinglar qaytaradi. Qaytarmasa, apellyatsiya qilib yuboring. Ketdik, bosamiz. O 512 deb bo'ldi aka, siz ham ko'tarilib qoldingizki, tepada haqiqiy Muzaffar aka turibdi. Ne, davay, endi davay. Bosinglar. Bitaylik. Haqiqiy Muzaffar aka tepada turibdi. Bunga ham bosh ishlangdan chiqmasin. Bos tashinglar. Bos tashinglar. Bos tashinglar shart. Ha, konechno shartdan. Ne shartdan bo'lmaydi? Ikkita shartim bo'ldi. Kutini yirtaman og'zimni. Muzaffar deb yozgan odam bir-biriga yopiqda bo'linglar. Bir-birlarga buni bo'linglar. Sizlarga podpischik kerakmi? Yozinglar Muzaffar deb yozinglar. Muzaffar deb yozgan odamga bir-birlarga buni bo'linglar. Muzaffarni o'zi mana tepada turibdi. Podpiskani bosinglar. Bosinglar. Bosa. Bitta tentak bo'ldi. Shartni bajarasan endi. Sen birinchi bajarasan shartni. Sen birinchi bajarasan. Ha, ayt chatingni. Muzaffar deb yozgan odamga obuna bo'lamiz. Tepada haqiqiy ismi mana tepada turibdi. Top 1 da turibdi. Bosinglar top 1 dan. Bir-birlarga obuna bo'linglar, bir-birlaringa. Ha? Ekrandan yozishdan bosinglar, lekin ekran bosh ishlangan chiqib ketmasin, lekin yutqib qo'ymanglar, lekin qaranglar, lekin. Muzaffar deb yozganlar bir-biriga obuna bo'lsin. Muzaffar deb yozganlar bir-biriga obuna bo'lsin. Mana akam biladi. Top 1da turibdi. Olinglar top 1da. Top 1da olamiz, top 1da. Qanday ko'rib bo'lasiz? Muzaffar. Muzaffar deb yozgan odamga obuna bo'lamiz. Sara o'g'a. Muzaffar deb yozamiz, Muzaffar deb yozgan odamga obuna bo'lamiz. Qozon, shoshilishlar. Nima bo'lsa, top 1da dushi yoradi, dushi. Salo salo bo'ladi do. Top 2 turibdi mana. Bosinglar, ayamanglar. Haqiqiysi mana tepada turibdi. Tepalik to'g'ri. Bosamiz, bosamiz, bosamiz. Shartni berasanmi yo beraymi? Ikkita shart qilishim kerak hozir. Bosh, boshlamang. Ispitaniyada sikishtiraylik. Yo zapravkani beton qildingizmi? Muzaffar deb yozgan odamga buna bo'lamiz. Shartni nima qilamiz o'zi? Muzaffar aka yoradi, konechno yoradi. Bosamiz, Muzaffar akaga buna bo'lamiz. Muzaffar akaga buna bo'lamiz, boshinglar. Bosaylik, bosaylik, Muzaffar akaga buna bo'lamiz. Muzaffar deb yozgan odamga buna bo'lamiz. Mana ikki taniya. Qadirdonlar, gul tashlaymiz, gul, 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 gul. 4dan 5ta odam Muzaffar aka. Tayyorlang, iltimos. 5ta odam bitta-bitta gul tayyorlab tursin. Muzaffar deb yozgan odamga buna bo'lamiz. 5ta gul. 5ta gul. Yana 3 ta odam, nechta odam to'g'ri aytib turing. Shartingni berasanmi yo beraymi? Ketdi, ketdi, ketamiz. 5 ta gul. Voy, Saroka, Saroka shetda, shetda nima bo'lsa bosish kerak. Oh, bala. Bosaymi yana 4 ta? Mana shetda, yana 4 ta. O yana 2 ta, yana 3 ta. O yana 2 ta. Sal kattaroq, sal kattaroq bo'lmasak bo'lmaydi. O yana 3 ta. Mana shetda shartni, mana shetda o'tib ketaylik. Ispitaniyada nima bo'lsa, yetmay qolsin, bosinglar. Endi bosamiz. Saroga, davay ispitaniyada. Endi bosamiz. Bosamiz. Asta o'zingiz o'tiraman. Muzaffar deb yozgan bir-biriga obuna bo'lsin. Muzaffar